Ayolning umr shami lip-lip etgancha bir yog'du ulanib, bir nursizlanib so'nib borardi. Qandoq singlim bor edi ya. Usmonjon vujudini sirqiratib kelayotgan yoshni sirtiga chiqarmaslik uchunmi ko'zlarini yumib, ichidagi titroqlarni kuch bilan bosdi. Bedavo dard 3 oyki to'shakka mixlagan, quruq suyakka aylangan suratigina qolgan singlisiga tabassum qilib, ozg'in kaftlariga yuzini bosdi. 10 kundirki tildan qolgan juvon yosh boladek mo'ltirab qaraydi. Usmonjon singlisining ko'zlari kengayib bezovta bo'layotganini sezdi. Uning ich-ichiga botgan g'amangiz, mungliq nigohlarida so'ngsiz armon, anduh, kimgadir ilhaqlik, intizorlik muhrlanganday eshikdan ko'z uzmayotganini payqadi. Ilhaqlikni bolalarini qumsashiga yo'ydi. Qo'shni xonada o'ynayotgan o'g'illardan birini ko'tarib, birini yetaklab kelib singlisining yoniga tizzaladi. Singlisi yotgan ko'yi ozg'in qo'llari bilan kichkinasining boshini bag'riga oldi. Keyin kattasining sochlarini silab qo'lchalaridan o'pdi. Usmonjonga singlisining ko'zlari xuddi vidolashayotgandek tuyuldi-yu, yuragi uvishib ketdi. Bu toychoqlarni o'qitamiz, uylaymiz, hali o'zing ko'rasan. Otasi yo'q deb o'ksima, o'zim otalik qilaman. Faqat sen tezroq sog'aysang bo'ldi. Bu so'zlardan bemorning yuzida yumshoq kulimsinish zohir bo'ldi. Mastura akasining ruhiyatini ko'zlaridan uqdi. O'pkasi to'ldi, lekin ko'zlariga bir tomchi ham yosh kelmadi. Taqdirning achchiq zarbasidan to'yib, yig'layverib allaqachon ko'z yoshlari qurigan. Akasiga rahmi keldi. Bechoraning rangi ro'yi kasaldan battar o'zini oldirib qo'yibdi. Qani endi mo'jiza ro'y berib sog'ayib ketsa, umrining oxirigacha ularning qo'lida supurgi bo'lib xizmat qilishga ham rozi. Lekin mo'jizalar faqat ertaklarda ro'y beradi. Uning esa sanoqli kunlari qoldi xolos, buni bilib turibdi. Afsuski, akasi bilan yangasidan o'z qilmishlari uchun kechirim so'rashga ulgurmadi. Alloh unga gunohlari uchun bedavo dardni jazo qilib bergani yetmagandek, zabonini ham oldi. Juvonni qattiq og'riq iskanjaga olib, yuzlari bo'zarib ketdi. Yo'talib qon tupurdi. Akasi shoshilinch qo'shni hamshirani chaqirtirib ukol qildirgach, vujudini so'ngsiz og'riq asta-sekin tark eta boshladi, lekin yuragini tinimsiz parmalayotgan nihoyasiz og'riq, armon, o'kinchni sug'urib oladigan na biror kuch, na malham bor. Endi bu istiroblarni o'zi bilan qabrga olib ketadi. Axir shu farishtadek yangasiga qancha sitamlar o'tkazdi-ya. Agar unga bu dunyoda jannat ayolini ko'rsat desalar, so'zsiz yangasini ko'rsatgan bo'lardi. Yuragi pushaymonlik, afsus o'tida kuyadi, lekin foydasi yo'q. Mastura yana eshik tomonga intizorlik bilan qarab qo'ydi. So'ng birdan talvasaga tushgandek akasining kaftlarini qattiq siqdi. Usmonjon bu xasta vujudda shuncha kuch borligidan hayratga tushib, bir qo'lini singlisining peshonasiga qo'ydi-yu, birdan uning manglayidan muzdek ter quyilganini, qo'llari bo'shashib harakatsiz qolganini his etdi. Bo'g'ziga toshdek narsa qadaldi. Singlisining qorachiqlari bir nuqtada to'xtab qoldi. Akaning faryodi butun uyni larzaga soldi. U harchand singlisining ochiq qolgan ko'zlarini yopishga urinmasin, bu dunyoning g'amu g'urbatlariga to'ymagandek kimgadir ilhaqdek ochiqligicha qoldi. G'amguzor ona yolg'izgina qizini yer ko'kka ishonmasdi. Nurli didasiga tekkan bedavo dard onani yiqitdi. To'satdan qurigan daraxtdek quladi. So'nggi kuni xuddi o'limini oldindan sezgandek o'g'lini yoniga o'tkazib vasiyat qildi. Hammalaringdan mingdan ming roziman, lekin bilib qo'y. Singlingga endi otayam, onayam o'zingsan.
Agar uni bolalarini birovga zor qilsang, go'rimda tikka turaman. Bu bevaqt vasiyatdan karaxt bo'lgan o'g'il o'ziga kelib bir nima demoqqa ulgurmay, ona beozorgina jon berdi. Nahot endi singlisini ham tuproqqa topshiradi. Onasining ruhi oldida nima deydi? Ko'rsatmagan doktori, tabibi qolmadi. Singlisining dardiga davo malham topilmadi. Singlisining bolalariga nima deydi? Ularga ota o'rnida bo'la oladimi? Ko'kragi qattiq sanchiday ofalak. U so'ngsiz, nihoyasiz o'ylar iskanjasida qo'ni-qo'shnilar, qarindosh urug'lar ta'ziyasini qabul qilarkan xotiniga odam yubordi. Malohat sovuq xabarni eshitib, garchi qaynisinglisining dardi bedavoligi, doktorlar uning yashab ketishiga umid yo'qligini aytishgan bo'lsa-da, yuragiga muz kirib, oyoq qo'li bo'shashib o'tirib qoldi. Yodiga rahmatli qaynonasi keldi. U yolg'iz qiziga bor jahonini berar, oyim totim deb erkalardi. O'ta tantiq, arzanda o'sgan bu qiz tushgan joyida ham qaynona qaynota kuyovga bo'yin bermadi. Onasining o'ta mehribonchiligimi yoki tilini o'tkirligidanmi, halol oqibat ikkita bolali bo'lganda ro'zg'ori buzilib qaytib keldi. Lekin yangasiga kun bermadi. O'tirsa upoq, tursa sopoq qilib akasiga chaqdi, mahallaga gapini chiqardi. Tili shunday zahar ediki, ilondek chaqardi. Yangasini yerga urib kamsitar, bundan huzur qilardi. Hatto bir gal qoq qahraton qishda bir arzimagan gapning orqasidan yangasi bilan gap talashib, uni bitta ko'ylakda darvozadan haydab chiqarib, eshikni yopib oldi. Yangasi zorlanib eshik oldida uzoq turdi-yu, axiri sovqotib qo'shninikida uxlamay tong ottirdi. Erta tongda esa g'ayirlik bilan zaharxanda qarab turgan qaynsinglisiga salom berib, go'yo hech nima bo'lmagandek odatdagi yumushlarini qilib ketaverdi. Biror marta eriga shikoyat qilib janjal qo'zg'amadi, aka singilni urushtirmadi, bolalarni tirik yetim qilishni istamadi. Qaynsinglisi bexos og'ir dardga chalindi-yu, birdaniga oldingi shaxti yo'qoldi. So'nib borayotgan shamdek pasaydi. O'ychan, parishon, asabiy bo'lib qoldi. Ayniqsa, onasining o'limidan keyin kasali zo'raydi. Qaynonasi har gal, shu dumbul qaysar, odobsizni gunohidan o'ting, suyaksiz tilda bilmay gapiradi deb yozg'irardi. Dardi zo'raygan kunlari qaynsinglisi yotgan joyida portladi. Sizga qilgan zulmim, ko'rsatgan xo'rliklarim uchun Alloh menga shu bedavo dardni yubordi. Meni nodonligimni yuragingizdan chiqaring. Mendan keyin Xudoni yo'liga shu farzandlarimga o'zingiz onalik qiling. Birovning qo'lida qolishmasin deb ko'z yoshlarini daryodek to'kdi. Malohat xasta qaynsinglisini yuvib taradi, pokladi, ko'nglini ko'tardi. Bolalariga g'amxo'rlik qildi, lekin qilayotgan yaxshiliklari ba'zan Masturaning ichini qurtdek kemirayotganini his etardi. U darvozadan ezilib, yig'lab kirib borarkan, yig'isig'i qilayotganlar orasida ko'zida yosh halqalanib turgan bolalarga ko'zi tushib, istiroblari alangalandi. Malohat xonaga kirishi bilan yig'layotgan ayollar unga yo'l berishdi. U karavotga yotqizib qo'yilgan jasadga yaqinlashdi-yu, ko'zlari ochiq qolgan jonsiz tanani ko'rib, yuragi uvishib orqasiga tortdi. Rozi rizolik so'rashga ham ulgurmadi. So'nggi nafasida yonida bo'la olmadi. U armonni istirob bilan qaynsinglisining muzdek yuzlariga yuzini qo'yib, achchiq-achchiq yig'larkan faryod qildi: "Bizdan rozi keting, singiljon. Biz ham sizdan rozimiz." To'satdan jonsiz tana titragandek bo'ldi. Marhumaning ikki chetida turib yig'layotgan ayollar seskanib, qo'rqqanlardan uvvos tortib o'zlarini orqaga tashladilar. Malohat murdaning tepasida dahshatdan qotib qoldi. Hayhot. Marhumaning ko'zlari katta ochildi.
Keyin unga so'ngsiz iltijo bilan boqdi. Jonsiz lablari qimirlagandek bo'ldi. Ko'zlardan oqib tushgan bir tomchi yosh yonog'ida sirg'algancha turib qoldi. Qaynsinglisi go'yo ko'zlari bilan rizolik so'rardi. Zum o'tmay bu nursiz ko'zlar abadiy yumildi. Allohning bu mo'jizasidan karaxt bo'lgan va bir zum sukunatga cho'mgan hovlini yana azadorlarning alamli yig'isi tutdi. Xulosa esa o'zimizdan azizlar.